Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmənlər. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşünüzü qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibidəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qənəmizdə qıtanlar ekranımızda olsun. Xitay Şərq Türkistanda cəza lagerləri quruluşunu kengaytish üçün zor məbləğ ajratdı. Xitayning rasmiy tashviqot vositasi bo'lgan Xalq to'rining xabarida bildirilishicha, Xitoy yillardan buyon Sharq Turkistonda ijro qilib kelayotgan va sesiqnomi dunyoga pur ketgan atalmish kasbiy tarbiyalash markazlari nomidagi jazo lageri siyosatini Sharq Turkistonning janubida yanada kengaytish uchun Beyjingdan zo'r mablag'ga erishgan bo'lib, atalmish Avtonom rayonlik taraqqiyot va islohot komiteti Xitoy taraqqiyot va islohot komitetining 2025-yillik markaz xomchotidan 70 million yuan mablag' tushirib, Sharq Turkistonning Xotan viloyati, To'qsu nahiyasi, Shayar nahiyasi va Sharqi Jo'ng'ar iqtisod texnika taraqqiyot rayoni qatorliq joylarda atalmish ommaviy amaliy tarbiyalash bazasi qurilishini qo'llashga shildidi ekan. Bunun içinde Şarkı Türkistan'ın janubiy rayonlarının məbləğ egiləş nisbati 71,4%'ga yetgan. Xitoy rejimi xabarlarida mazkur atalmish ommaviy amaliy tarbiyalash bazalari nomidagi jazo lagerlarini emgakchilarning mahoratini o'stirish, muqim ishga o'rinlashishidagi muhim terak bo'libmi Janubiy Shinjang rayonining ommaviy kasbiy mahorat bo'yicha tarbiyalash iqtidorini ko'rinarli o'stirib, butun Shinjangda yuqori sifatli to'liq ishga o'rinlashishni ishga oshirishga puxta asos soladi deb chalva qilgan bo'lib, bu qatim tasdiqlangan tur bitgandan keyin atalmish ommaviy amaliy tarbiyalash bazasining ko'lami 21800 kvadrat metr yangidan ko'payib, yillik amaliy tarbiyalash iqtidorining 26000 odam qatim o'sishi mo'ljallangan. Kuzatuvchilar Xitoy rejimining shuncha jazo va besimlarga qaramasdan atalmish kasbiy tarbiyalash markazi nomidagi jazo lagerlari siyosatini yanada kuchaytirishga harakat qilishi, Xitoyning Uyg'urlarni majburiy emgakka selish, mingni yuyish, butunlay assimilyatsiya qilish, qarish chiquvchilarni yo'q qilishdan iborat qari niyatini yanada g'aljirlashgan holda davomlashtiradiganligining bishorati ekanligini yaqindan buyon Xitoyning Sharq Turkistondagi vaziyatni bo'shatgandek ko'rsatishga urinishlarining amaliyotda ko'z bo'yamchilikdan boshqa narsa emasligini bildirishmoqda. Shanxay hamkorlik tashkiloti yig'ini bugun boshlandi. Xitoy sahibxonlik qilgan Shanxay hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar ministrlari yig'ini bugun 15-iyulda Xitoyning Tianjin shahrida boshlangan bo'lib, 2 kun davomlashadigan yig'inga Xitoy, Belorussiya, Hindiston, Iran, Pokiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya, Tojikiston va O'zbekistonning tashqi ishlar ministrlari qatnashdi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisining bildirishicha, yig'inda taraflar rayonlik va xalqaro masalalarni keng doirada muzokara qiladi ekan. Xabarda yana yig'inga qatnashish uchun Xitoyga kelgan Hindiston tashqi ishlar ministri Subrahmanyam Jayshankarning Xitoyda davlat ishlari ziyoratida bo'ladiganligi bildirilgan bo'lib, Xitoy rejimi bu ziyoratning qanday maqsad bilan qilinadiganligi haqida tafsiliy uchur bermagan bo'lsa-mu, Hindistonda nashr qilinadigan Hindu Times to'r bekiti Xitoy va Hindiston o'rtasidagi normallashtirish jarayoni va nodir tuproq elementi chiqarishda yuz bergan masalalarning o'tirg'i qo'yilganligini da'vo qildi. Xitoy raisi Xi Jinping va Hindiston bosh ministri Narendra Modi eng oxirgi qatim Rossiyaning Qozon shahrida o'tkazilgan 1-2 rahbarlar yig'inida bir yerga kelib, chegara siziqida yuz bergan surkilishlarning oxirlashishi uchun muzokara o'tkazgan edi. Mazkur ko'rishishdan keyin Xitoy va Hindiston qo'shinlari chegaradagi keskin kayfiyatni pasaytirish uchun urinayotgan Beijing yengidikli o'rtasidagi normallashtirish davomlashayotgan paytda aprel oyining 5-ida Hindiston va Pokiston o'rtasida yuz bergan to'qinishlar bu jarayonga to'salg'i bo'lgan edi. Bu qatimliq yig'inga qatnashadigan Pokiston tashqi ishlar ministri Ishaq Darning kun tartibidami Hindiston bilan yuz bergan to'qinish va Xitoy bilan bo'lgan hamkorlik qatorliqlari bo'lib, Iran tashqi ishlar ministri Abbas Araqchining Xitoyda Amerika bilan yadro suhbatlari va Isroiliyaning tajovuzchiligi qatorliq rayonlik temalarni ko'zdan kechiradiganligi bildirildi. Butun Turkiyada 15-iyul harbiy siyosiy o'zgarish qo'zg'ashga urinish jinoyati xotirlandi. Fethullahchi terrorlik tashkilotining 2016-yili 15-iyuldagi suiqasdlik harbiy siyosiy o'zgarish qo'zg'ashga urinish jinoyati yuz berib, oradan 9 yil o'tgan bugungi kunda butun Turkiyada va dunyoning har qaysi joylaridagi Turkiya konsulxonalari
va elchixonalarda turk xalqining harbiy siyosiy o'zgarish qilg'uvchilarga qarshi ko'rsatgan qahramonlarcha maydoni har xil faoliyatlar bilan xotirlandi. Jumladan Türkiye parlamenti raisi Numan Qurtulmush ijtimoiy taratquv hisobida 15 iyul kechasi suiqasdga harbiy siyosiy o'zgarish qo'zg'ovchilarga qarshi yaratilgan qahramonlik dastoni haqida yozma yo'lladi. Qurtulmushning yozmasida tilga ilingan ba'zi muhim qurlar tuvandikicha: aziz millatimizning sharaf kuni, tarixga oltin harflar bilan yozilgan milliy qahramonlik dastoni bo'lgan 15 iyulning xotira kunida shahidlarimizni rahmat va hurmat bilan eslayman. Shahidlarimizning oilalariga va g'ozilarimizga minnatdorligimni bildiraman. 15 iyul milliy irodaga bo'lgan sadoqatimizning, harbiy siyosiy o'zgarishlarga qarshi turish irodamizning va vatanni jon tikib qo'g'dashning eng konkret misollaridan biridir. 15 iyulda shahidlarimiz jon bergan bu zaminda qiyomatgacha tinchlik, xotirjamlik va izzat hurmat ichida yashash uchun millat bo'lish suhbatimiz bilan barliq kuchimiz bilan tirishimiz. Allah bu yo'lda birlikimizni va tinchligimizni doim qilsin. Harbiy siyosiy o'zgarish qo'zg'ovchilarga, hokimiy mutlaqchilarga va terrorchilarga bugunga qadar yo'l qo'ymadik, aslo yo'l qo'ymaymiz. 15 iyul dastonini unutmaymiz va unutildirmaymiz. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atigi programmamizni ko'rishgacha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.